Assalomu alaykum aziz birodarlar. Mana Gakayon S510 yuradigan modelimiz ham keldi. Yangi model. Bu ham bozorda turibdi. Bozorga to'g'ri ichkarida qolganlari bozorga joy yetmaganligi uchun tashqariga qo'ydik. Parkovkada turibdi. 510 tali yuradigan, narxi 32 ming kami bor. Kelishamiz. Yap-yangi 5 probeklik top-toza mashina. Yani qo'shimcha narsalari bilan sotiladi inshaalloh. Telefonlarimiz 90 349 52 67. Gakayon S o'ta yumshoq mashina, Malibu klassdagi mashina.